Qoidalarning 4-bandiga ko'ra yo'l harakati qatnashchilari yo'ldagi boshqa harakat qatnashchilarining harakatlanishiga to'sqinlik qilmasligi va xavf tug'dirmasliklari kerak. Tegishli vakolatga ega bo'lmagan yuridik va jismoniy shaxslarga yo'l qoplamasini buzish, o'zgartirish yoki zarar yetkazish, ifloslantirish, yo'l belgilarini, svetoforlarini va harakatlanishni tashkil etishning boshqa texnik vositalarini o'zboshimchalik bilan olib tashlash, o'rnatish, to'sib qo'yish, shikastlantirish, yo'llarda harakatlanishga to'sqinlik qiluvchi narsalarni qoldirish, sun'iy notekslik qurilmalarini o'rnatish taqiqlanadi. Harakatlanishga to'sqinlik yuzaga keltiradigan shaxs uni bartaraf qilish uchun imkoniyati darajasida barcha choralarni ko'rishi, agar buning iloji bo'lmasa, mavjud barcha vositalar bilan xavf-xatar haqida harakat qatnashchilarini ogohlantirishi va ichki ishlar organlariga xabar berishi shart.